Assalomu alaykum azizlarim. Bugun sizlar bilan judayam ajoyib mavzu haqida suhbatlashamiz. Judayam qiziq, judayam kerakli mavzu. Ya'ni hayotingizda sodir bo'layotgan eng qiyin vaziyatlardan qanday chiqib ketish, eng kuchli imtihonlardan oson va yengil o'tib olish, eng muhimi qurbonlik bermasdan, ya'ni har xil zararlarga kirib qolmasdan o'tib olish haqida suhbatlashamiz. Hayotiy imtihonlar har birimizga beriladi. Ma'lum vaqt o'tib, biz etapma-etap ruhiy ulg'ayish jarayonidan o'tib borar ekanmiz. Hayot tomonidan har xil imtihonlar bizga berilishni boshlaydi. Va mana shu paytda biz imtihon paytida o'zimizni qanday tutishimiz judayam katta rol o'ynaydi. Biz shu imtihondan necha bahoga o'tishimizga. Agar biz o'zimizni minnatdorchilikda, shukronalikda, qalb xotirjamlikda tutgan holatda o'tib oladigan bo'lsak, bu imtihonni 5 bahoga topshirib olgan bo'lamiz va keyingi bosqichga ko'tarilamiz. Agar biz 2 bahoga topshirsak, ya'ni nolayversak, yig'layversak, noshukurchilik qilaversak, nimaga aynanman, qaysi gunohlarim uchun deb qurbon rolida o'tadigan bo'lsak, bu imtihonlardan unaqangidir 2 bahoga topshirgan bo'lamiz va bu imtihondan o'tolmagan bo'lamiz. Ma'lum vaqt o'tib, bu imtihon hayotimizga yana takrorlanishi mumkin. Hozir qanday qilib imtihon paytida o'zingizni qanday tutishingiz, ya'ni o'zingizni tutishingiz emas, aynan qanday texnika orqali shu imtihondan oson va yengil 5 bahoga o'tib olishingiz haqida suhbatlashamiz inshaalloh. Imtihonlarni shartli ravishda keling 2 ga bo'lamiz. Birinchisi siz qurbon rolidagi imtihonlar, ikkinchisi siz zolim rolidagi imtihonlar. Birinchi bo'lib siz zolim rolidagi imtihonlar haqida gaplashadigan bo'lsak, bunday imtihonlarga siz o'zingiz bilmagan holatda kimgadir zulm qilib qo'yishingiz kerak. Inson hech qachon ataylab kimgadir zulm qilmaydi. O'zi bilmagan, anglamagan holatda zulm qiladi. Misol uchun kimgadir ko'nglini og'ritib qo'yishi mumkin, kimgadir qayrab qo'yishi mumkin, kimgadir chaqimchilik qilib qo'yishi mumkin, kimgadir oilasini buzib qo'yishi mumkin yoki qandaydir bir shariatimizga to'g'ri kelmaydigan, milliy mentalitetimizga to'g'ri kelmaydigan gunoh ishlarni qilib qo'yish mumkin. Mana bu siz shartli ravishda buni siz zolim rolidagi, ya'ni kimgadir ozor berishingiz hisobiga sodir bo'layotgan imtihon deb qaraydigan bo'lsak, bu imtihondan qanday qilib o'tishingiz kerak bo'ladi? Avvalambor tan olishingiz kerak. Ha, men xato qildim, ha, men gunoh qildim. Misol uchun deylik, misol qilib keltiradigan bo'lsak, agar siz qaynona bo'lsangiz, keliningizni o'g'lingizga qayrab qo'ydingiz, yoxud keliningizni o'g'lingizdan ajrashtirib yubordingiz, yoxud agar siz yosh ayol bo'ladigan bo'lsangiz, kimnidir erini tortib oldingiz, kimnidir erini tortib olib, ajrashtirib yuborib, unga turmushga chiqib oldingiz deylik, yoki xullas kalom o'zingiz bilmay qandaydir kimgadir zulm qilib qo'ydingiz. Qo'shningizga zulm qilib qo'ydingiz, qarindoshingizga, yoxud keliningizga yoki o'zingizning farzandingizga. Mana shu paytda nima qilishingiz kerak? Eng avvalambor tan olishingiz kerak. Ha, men zulm qilib qo'ydim, ha, men xato qilib qo'ydim, men gunoh ish qilib qo'ydim, men buni tan olaman. Birinchi qiladigan ishingiz tan olish, ikkinchi qiladigan ishingiz afsuslanish, afsusdaman bu qilgan ishimdan, va uchinchi qiladigan ishingiz tavba qilish. Allohim meni kechir, tavba qildim shu ishim uchun deb 40 kun davomida tavba qilasiz va qaytib qilmaysiz. Bu ishni qaytib qilmaslikka harakat qilasiz, umuman qaytib qilmaysiz. Mana shu sizni imtihondan o'tishingiz bo'ladi. Imtihondan o'tib turgan paytingizda aybdorlik hissi kuchayib ketsa, ya'ni o'zingizni kuchli ayblavorsangiz, unaqada aybdorlik hissidan xalos bo'lish degan texnikamiz bor, yozma texnika. Buni kanalga joylashtirib qo'yganmiz, shifoyingizda kanalimizda bor. Mana shu texnikadan foydalanib aybdorlik hissini yechishingiz kerak bo'ladi. Ana endi siz mana bu taraflariga e'tibor qaratishingiz kerak. Bu imtihon Allohning izni bilan sodir bo'ldi. To'g'ri, siz yomonlikni qilib qo'ydingiz, siz zolimlik qilib qo'ydingiz.
lekin bu Allohning izni bilan sodir bo'ldi. Agar Alloh istamaganda, agar Alloh izn bermaganda, siz bu xatoni, bu zulmni qilmagan bo'lardingiz. Shu taraflarini albatta inobatga olishingiz kerak bo'ladi. Agar bu zulm kimgadir yetdimi, Allohning izni bilan yetgan bo'ladi va bu yerda ikkingizga ham dars bo'lib kelgan bo'ladi. Ham qurbon inson uchun dars bo'ldi, ham siz uchun dars bo'ldi. Ikkovlaring ham bu yerda oladigan qandaydir katta darslaring, saboqlaring bor bo'ladi bu yerda. Har bir voqea Allohning izni bilan bo'ladi. Agar siz qandaydir xato qildingizmi, demak juda ham muhim bo'lgan sabablar bor mana shu xatoni qilishingizga. Va o'zingizni ayblash o'rniga mana shu xatoni tuzatishga harakat qiling. Har qanday katta xatoni tuzatish imkoniyatingiz bor. Agar bu sizning o'limingiz bo'lmasa, o'limdan boshqa hamma narsani tuzatish imkoniyatingiz bor. Misol uchun endi uni bu xatoni tuzata olmayman deydigan bo'lsangiz, ya'ni o'sha xato sodir bo'lib bo'ldi, vaqtni orqaga qaytara olmayman, men xatoni qilib bo'ldim, endi xatoyimni tuzata olmayman deb o'ylaydigan bo'lsangiz, unda mana shu xatoni o'rniga nima yaxshilik qila olasiz? Boshqa insonlarga, misol uchun kimnidir oilasini tinchini buzib qo'ydingiz, o'zingiz bilmagan holatda siz sababli kimdir, qaysidir oila janjallashib ketib qoldi va siz bu janjalga o'zingiz bilmagan holatda sababchi bo'lib qoldingiz deylik. Unda siz uni o'rniga mana endi vaqtni orqaga qaytara olmaysiz, o'sha janjal sodir bo'ldi, endi qaytar dunyo qonuni o'sha ishga tushdi. Ya'ni biz kimgadir o'zimiz bilsak ham bilmasdan ham yomonlik qilib qo'ysak, baribir qaytar dunyo qonuni ishga tushadi. Bizga boshqa har xil musibatlar, qiyinchiliklar kelishi mumkin. Biz o'zimiz bilmasdan yomonlik qilib qo'ysak ham qaytar dunyo qonuniga muvofiq bizga imtihonlar keladi hayotimizga, qiyinchiliklar kelishi mumkin, farzandlarimiz orqali sinalishimiz mumkin, turmush o'rtog'imiz orqali sinalishimiz mumkin, kasal bo'lib qolishimiz mumkin, avtohalokatga uchrashimiz mumkin, pulimizni o'g'irlatib qo'yishimiz mumkin. Ya'ni qaytar dunyo qonuni ishga tushdi. Endi mana shu qaytar dunyo qonuni ishga tushmasligi uchun, bu ishga tushishini oldini olish uchun eng avvalambor darhol tavba qilishni boshlashimiz kerak. O'sha angladikmi xato qilib qo'yganimizni, darhol istig'forni aytib tavba qilishni boshlashimiz kerak. 40 kun tavba qilinadi. Bitta katta xato uchun ham 40 kun tavba qilasiz. Va tavba qilishingiz bilanoq bo'lishingiz bilan qanday dars oldim men bu vaziyatda, nimalarni o'rgandim deb savol berasiz. Misol uchun janjal boshqalarni o'rtasiga tushmaslik kerakligini o'rgandim, janjal kavlamaslik kerakligini o'rgandim, yoki mana bu ishni xato qilgandim, shu xatoni qaytib qilmaslik kerakligini o'rgandim deysizda. Ya'ni darslarni ham olishingiz kerak bo'ladi. Shu bu holat, bu vaziyat sizni hayotingizda boshqa qaytalanmasligi uchun shuni qilasiz. Endi keyingi ishingiz Allohga aytasiz, Allohim, men bilmasdan mana shu xatoni qildim, iqrorman gunohimga, tavba qilaman, afsusdaman, bu xatoni boshqa qaytarib qilmayman va buni evaziga to'lov to'lashga tayyorman va bitta oilani tinchini buzdim. Endi men 10 ta oilaga yaxshilik qilib, 10 ta oilani tinchligini saqlashga, ularni hayotini yaxshi tarafga yo'naltirishga yordam berishim orqali mana shu aybimni yuvmoqchiman, mana shu xatoyimni to'g'rilamoqchiman deb aytasiz va mana shu xatoyingizni uchun to'lov, ya'ni 10 ta oilaga yaxshilik qilishingiz kerak bo'ladi. Va inshaalloh ana shunda qaytar dunyo qonuni ishga tushmaydi va sizga yomonliklar kelmaydi, imtihonlar kelmaydi. Chunki siz birinchi navbatda tavba qildingiz, afsusda ekanligingizni aytdingiz, bu ishni qaytib qilmaslikka va'da berdingiz va qilmaysiz rostdan ham. Va keyin uni o'rniga to'lov berishga tayyorsiz. Ya'ni bitta yomonligingizni evaziga 10 ta yaxshilik, xohlagan yaxshiligingizni sanashingiz mumkin. Misol uchun 10 ta odamga yaxshilik qilaman, bitta odamga yomonlik qilib qo'ydim. Misol uchun bitta oilani buzib yuborgan bo'lsangiz, 10 ta oilani ajralishdan saqlab qolaman.
qo'limdan kelgancha o'sha qanaqadir darslar o'tish orqali, treninglar o'tish orqali yoki nasihat qilish orqali yoki qandaydir o'sha 10 ta oila saqlanib qolishiga xizmat qilaman. Yoki bitta qanaqadir deylik bir yomon boshqa qaysidir gunoh qilib qo'ydingizmi deylik, o'sha gunohni o'rniga, bitta gunohingizni o'rniga 10 ta yaxshilik qilishga va'da berib, Alloh bilan kelishib, ya'ni savdolashish deyiladi. Alloh bilan savdo qilib, uni o'rniga o'sha 10 ta yaxshilikni amalga oshirsangiz va o'sha xatoni qaytib qilmasangiz, inshaalloh mana bu aybdorlik hissini kuchayib ketadi xato qilgan paytingizda. Mana shu aybdorlik hissini yechish texnikasi bor. O'sha texnikani bajarib, aybdorlik hissidan xalos bo'lsangiz va o'zingiz yomonlik qilib qo'ygan insonning haqqiga duo qilib, o'sha insonni haqqiga duo qilsangiz, inshaalloh qaytar dunyo qonuni ishga tushmaydi va sizga har xil jazolar, har xil yomonliklar kirib kelmaydi inshaalloh. Endi bu siz zolim bo'lgan holat, endi siz qurbon bo'lgan holat deylik. Siz bemorsiz, sizni operatsiya qilishdi va operatsiyangizdan so'ng asorat paydo bo'ldi. Bunda tabiiyki ko'p insonlar vrachni aybdor qilishadi. Uni ustidan yozmoqchi bo'lishadi, sudga berishmoqchi bo'lishadi yoki bu paytdan eng yomoni bu paytdan foydalanib qolib qanaqadir moddiy manfaatlarni undirib olishmoqchi bo'lishadi. Yoki pul talab qilishlari mumkin, shantaj qilishlari mumkin. Bu bitta variant. Endi ikkinchi variant deylik, siz befarzandsiz, qaynona qaynotangiz sizni yoki ajratib yuborishmoqchi befarzandlik sababli yoki ajratib yuborib bo'lishdi. Bu ham siz qurbon rolidagi imtihon hisoblanadi. Yoki deylik, sizni kimdir haqorat qildi, juda ham kuchli haqorat qildi, hammani oldida sharmanda qildi, haqorat qildi. Bu ham siz qurbon rolidagi imtihoningiz hisoblanadi. Yoki deylik, kimdir sizni turtib yubordi mashinada. Turtib yubordi. Mashinada aybdor uni aybi bilan bo'ldi bu narsa. Uni aybi bilan bo'ldi, lekin siz aybsizsiz bu vaziyatda. Mana bu ham siz qurbon rolidagi imtihoningiz hisoblanadi. Kimdir sizni ishdan haydatib yubordi. Mana siz kimgadir yoqmas edingiz, sizni kovlab, ustingizdan g'iybat qilib, tuhmatlar qilib, bo'xtonlar qilib, sizni ishdan haydatib yubordi kimdir. Mana bu ham siz qurbon rolidagi imtihoningiz bo'ladi. Keyin mana hozir juda ham kuchayib ketgan-ku, kimdir ustidan yozib qamatib yuborish, kimdir shantaj qilish, yozdi chizdilar, birovni tagiga suv quyish, mana shunaqalar hozir rosa ko'payib ketgan. Agar sizga kimdir shunaqa yomonliklar qilayotgan bo'lsa, bu imtihonlar ham siz qurbon bo'lgan imtihonlar hisoblanadi. Bunday vaziyatdan qanday chiqib ketasiz? Bunday vaziyatda nima qilasiz? Eng birinchi qiladigan ishingiz bu vaziyatni qabul qilib Allohga shukronalik bildirasiz. Bu vaziyatni sababchisini olib tashlaysiz. Menga bu imtihonni qaynonam berdi, qaynotam berdi, erim berdi yo meni urib yuborgan inson berdi yoxud kollegam berdi demaysizda, bu imtihonni menga Alloh berdi deb qaraysiz. Menga bu shifokor berdi bu imtihonni deb qaramaysizda, menga bu imtihonni Alloh berdi deb qaraysiz. Qaysidir gunohim uchun poklanish uchun o'sha gunohimdan berdi, yoxud qaysidir o'zim bilmasdan qilgan xatolarim uchun Alloh menga mana shu imtihonni berdi deysiz. Agar deylik kimdir sizni issiq sovuq qilgan bo'lsa ham, sizga sehr jodu qilgan bo'lsa ham, ya'ni bo'ladi-ku, misol uchun uyingizga nimadir tashlab ketgan bo'lsa yoki qabristonga sizni ismingizga qanaqadir qo'g'irchoq qilib qabr ichiga tiqib qo'ygan bo'lsa-da, bularga ham aybdor qilib o'sha sehr qilgan odamni ayblamaysizda.
mas'uliyatni o'zingizga olasiz bu yoqda ham. Ya'ni mana shu sizga berilgan imtihon Allohdan berildi. Allohning izni bilan bu yomonlik menga yetdi. Agar Alloh izn bermaganda hech kim menga hech qanday yomonlik qila olmasdi, qo'lidan kelmasdi. Shu yomonlik yetdimi? Demak, Alloh izn berdimi? Sehr, jodu yetdi menga. Alloh izn berdimi? Men avto halokatga uchradim. Alloh izn berdimi? Men operatsiya bo'lgan edim, asorat bo'ldi. Alloh menga izn berdimi? Shunga izn berdimi? Qaynona qaynotam meni ajratib yubordi. Alloh shunga izn berdimi? Meni shantaj qilishyapti. Alloh shunga izn berdimi? Meni haydatib yuborishdi ishdan. Bu Allohdan sizga kelgan imtihon ekanligini tan olasiz, qabul qilasiz va ana shu nuqtada, mana shu onda o'zida minnatdorchilik bildirishni boshlaysiz Allohga. Allohim, men qabul qildim imtihoningni. Bu imtihon menga sen tomoningdan berilgan. Men qabul qildim, minnatdorman, shukronalik keltiraman, rahmat. O'zimning qaysidir qilgan gunohlarim uchun, o'zimning qaysidir qilgan ayblarim uchun, xatolarim uchun berildi. Minnatdorchilik bilan qabul qilaman, shukronalik keltiraman, rahmat aytaman senga. Men xatolarimni to'g'rilashga tayyorman. Men aybimni tan olishga tayyorman. Men gunohlarim uchun tavba qilishga tayyorman. Ya'ni tayyor ekanligingizni izhor qilasiz, qabul qilganligingizni izhor qilasiz va minnatdor ekanligingizni izhor qilasiz. Ayni shu damda qanchalik og'ir bo'lmasin, qanchalik qiyin bo'lmasin, qanchalik yig'lab turgan bo'lmang, qanchalik qo'rquv sizni egallab olgan bo'lmasin. Ya'ni hozir men qamalib qolishim mumkin, hozir men ajrashib ketishim mumkin, hozir men shantaj qilyapti, hammani oldida sharmanda bo'lishim mumkin deb qo'rquv sizni egallab olgan bo'lsa ham, qo'rquv bilan bir paytni o'zida siz Allohga shukronalik iloji bo'lsa buni yozma ravishda yozib bajarishingiz kerak bo'ladi. Allohim rahmat, qabul qildim, minnatdorman bu imtihoning uchun. Shukronalik keltiraman senga, tan olaman, mas'uliyatni o'zimni bo'ynimga olaman. Mas'uliyatni sehr qilgan odamga, meni urib yuborgan odamga, meni haydatib yuborgan odamga bermayman. Men hayotimning xo'jayiniman. Men bilan sodir bo'ldimi bu imtihon? Menga yetdimi bu imtihon? Demak, men javobgarman bu imtihonga. Va gunohlarim uchun tavba qilishga tayyorman. Ey Allohim, qaysi gunohlarim uchun, qaysi xatolarim uchun berding bu imtihonni? Men anglashga tayyorman, xatolarimni tuzatishga tayyorman. Gunohlarimni tavba qilishga tayyorman deysiz va sizga eslatiladi. Misol uchun deylik, kimnidir g'iybat qilib qo'ygandirsiz. Misol uchun deylik, kimnidir xafa qilib qo'ygandirsiz. Misol uchun deylik, kimnidir ko'ngliga ozor berib qo'ygandirsiz. Kimnidir ustidan kulib qo'ygandirsiz. Kimgadir yomonlik qilib qo'ygandirsiz. O'sha narsalar sizga eslatilishni boshlaydi. Shu paytda o'shalar uchun tavba qilishni boshlaysiz. Ey Allohim, falonchini g'iybat qilib qo'ydim, meni kechir, tavba qildim. Ey Allohim, falonchini ustidan kulib qo'ydim, meni kechir, tavba qildim. Ey Allohim, falonchining farzandini qoralab qo'ygandim, falonchining qizini nomussizlikda ayblab qo'ygandim yoki falonchining o'g'lini tarbiyasizlikda ayblab qo'ygandim, meni kechir, tavba qildim deysiz. Va har bir sizni esingizga tushgan narsalar uchun tavba qilishni boshlaysiz hozir va shu yerda. Undan keyingi qiladigan ishingiz hamma oqibatlariga rozi bo'lasiz. Mana shu vaziyat. Allohim, nima sodir bo'lsa roziman. Misol uchun deylik, kimdir sizga seni qamatib yuboraman, ustingdan yozaman deb shikoyat qilib, shantaj qilib sizdan deylik pul so'rayotgan bo'lsa, hammasiga yozib chiqasiz. Yozma ravishda yoki og'zaki. Allohim, mana bu inson meni shantaj qilyapti. Oqibatlari nima bo'lishi mumkin? Eng yomon oqibatlarini yozib chiqasiz. Misol uchun, men qamalib ketishim mumkin. Men $1000 to'lashim mumkin. Men $1000 yaqinlarimdan olib beraman deb qarzga kirib qolishim mumkin. Men odamlarning oldida yuzim yerga qarab qolishim mumkin, ota-onam oldida. Men oilamdan ajrashib ketib qolishim mumkin. Men deylik, ishimdan haydalib ketib qolishim mumkin. Nima yomon voqea sodir bo'lsa, bo'lishi mumkin variantlari bo'lsa, hammasini yozib chiqib, shunday bo'lsa ham qabul qilaman, minnatdorman deb yozib chiqasiz. Qamalib ketadigan bo'lsam ham qabul qilaman, minnatdorman, shukronalik keltiraman. Ustimdan yozib yuboradigan bo'lsa ham qabul qilaman, minnatdorman, shukronalik keltiraman. Oilamdan ajrashib ketadigan bo'lsam ham qabul qilaman, rahmat aytaman, minnatdorchilik bildiraman, qabul qilaman, shukronalik keltiraman.
mana shunday qilib har birini yozib chiqasiz. Eng yomon variantlarda yozib chiqasiz, qabul qilib chiqasiz bu variantlarni. Va bu variantlarni qabul qilib bo'lganingizdan so'ng Allohdan so'raysiz: "Ya Robbim, ya Allohim, men hamma bo'lishi mumkin bo'lgan yomon hodisalarni qabul qildim. Shukronalik bilan, minnatdorchilik bilan qabul qilaman. Sendan nolimayman, noshukrlik qilmayman. Agar iloji bo'lsa, meni xohlagan narsamni bergin" deb endi siz o'zingiz nima xohlasangiz ularni yozib chiqasiz. Agar iloji bo'lsa, men orzumdagi, men xohlagan narsalarni bergin. Ya'ni bu masala oson va yengil hal bo'lsin. U inson meni tinch qo'ysin. O'rtamizdagi munosabatlar tiklansin. Hammasi yaxshilik bilan yakun topsin. Ular mendan kechirim so'rasinlar. Ular menga yaxshilik qilsinlar faqat. Ular meni aybsiz ekanligimni tan olsinlar. Vaziyat men xohlagan tarafga o'zgarsin. Oilam saqlanib qolsin. Oilam bilan munosabatlarim yaxshi holatda saqlanib qolsin. Meni erkinligim, ozodligim o'zimda qolsin. Ya'ni ideal tarafga burasiz. Shu vaziyatda siz qanday xohlaysiz, qanday tarafga o'zgarishini xohlaysiz, sizdan kechirim so'rashlarini xohlasangiz, mendan kechirim so'rasin. Oilangizni ajratib yubormasliklarini xohlasangiz, oilam saqlanib qolsin va men farzandli bo'lay. Ya'ni o'zingiz istagan variantlarni yozib chiqasiz. Avval qabul qilasiz yomon variantlarni, keyin o'zingiz istagan variantlarni yozib chiqishingiz kerak bo'ladi va Allohdan mana shu variantlar amalga oshishini so'rab duo qilasiz va sizga yomonlik qilganlarning haqqiga duo qilishni boshlaysiz. Ey Allohim, mana shu inson o'zi bilmagan holatda menga yomonlik qilib qo'ydi. Ilohim umraga borsin, katta hajga borsin, tavba qilsin. Men minnatdorman bu insondan. Menga bergan imtihonlari uchun rahmat aytaman, minnatdorchilik bildiraman. Deylik, sizga hattoki kuchli sehr qilgan bo'lsa ham, qanchalik holatingiz yomon bo'lsa ham ulardan minnatdor bo'lishni boshlashingiz kerak va siz ulardan minnatdor bo'lishni boshlaganingizda yuqori vibratsiyalarga ko'tarilasiz va bu yuqori vibratsiyalar har qanday sehrni eritib yuboradi. Har qanday nafratni eritib yuboradi, har qanday vaziyatni silliqlash, yumshoqlash xususiyatiga ega. Har qancha yomon, qahri qattiq inson bo'lsa ham sizga nisbatan munosabati o'zgarib, qilgan xatosi uchun afsuslanib, kerak bo'lsa, inshaalloh sizdan kechirim so'rab ham ketadi. Endi demak, vaziyatni qabul qilasiz, yomon variantlarni qabul qilasiz, yaxshi variantlarni so'raysiz Allohdan. Va undan so'ng yana nima qilasiz? U insonlar haqqiga duo qilasiz, minnatdorchilik bildirasiz va oxirgi qiladigan ishingiz endi duo qilasiz, yana duo qilasiz. Mana bunday deb duo qilasiz. Allohim, mana shu imtihonga sababchi bo'lgan, mana shu imtihon hayotimga kirib kelishiga sababchi bo'lgan mening barcha gunohlarimni kechirgin, turmush o'rtog'imning barcha gunohlarini kechirgin, ota-onamning barcha gunohlarini kechirgin, qaynona qaynotamning barcha gunohlarini kechirgin, 7 ta ajdodimning qilgan gunohlarini kechirgin va avlodlarimizning qilajak barcha gunohlarini kechirgin deysiz. Fotiha surasini, ya'ni Alhamdulillah surasini bir kunda 70 marta o'qib, har biridan so'ng mana shu duoni qilasiz. Shomgacha 70 marta o'qib tugatishingiz kerak bo'ladi. Har biridan so'ng shu duoni qilasiz. Ya'ni bir marta Fotiha surasini o'qiysiz va har biridan so'ng shunday duo qilasiz. Allohim, meni gunohlarimni va turmush o'rtog'imning gunohlarini kechirgin. Allohim, ota-onamni va 7 ta ajdodimni, jamiki ajdodlarimning gunohlarini kechirgin. Allohim, avlodlarimizning qilajak gunohlarini kechirgin deb 70 marta o'qiysiz har Fotiha surasidan so'ng. Bu amaliyotni 7 kundan 14 kungacha bajarishingiz kerak bo'ladi inshaalloh. Mana shu aytganlarimni xuddi shunday qilib bajaradigan bo'lsangiz, inshaalloh 180 gradusga vaziyat o'zgarib ketadi. Imtihondan oson va yengil o'tib olasiz va imtihon sizga qaytalanib kelmaydi va albatta Masterkit metodikasi bo'yicha nima uchun bu imtihon berilganligini, bu imtihondan qanday sizga foydalar borligini, uстановкалаringizni topib, albatta transformatsiya qilib yuborishingiz kerak bo'ladi. Buning uchun bir haftalik individual konsultatsiyalarimizga albatta tashrif buyuring, keling. Chunki bu imtihon hayotingizga qaytib kelmasligi uchun siz mana shu imtihon nima uchun sizga berilganligini topib, aniqlab, anglab olishingiz kerak. Mana shu imtihondan qanday foydalar bor, qanday uстановкалар bor ekanligini
topib ularni transformatsiya qilib yuborishingiz kerak. Buning uchun esa market metodikasi bo'yicha ong ostingiz bilan ishlashimiz kerak bo'ladi. Buning uchun sizni bir haftalik individual konsultatsiyalarga taklif qilamiz. Va inshaalloh hamma aytilganlarni qilganingizdan so'ng hayotingizga bu imtihon qaytib kelmaydi. Siz oson va yengil o'tib olasiz bu imtihondan va eng yaxshi tarafi sizga o'zi qachon imtihon beriladi, qachon ulg'ayish vaqtingiz kelganda, masshtab qilish, kengayish vaqtingiz kelganda, qachon yangi etapga ko'tarilish vaqti kelganda sizga imtihon beriladi. Endi bu imtihondan mana shunday qilib 5 bahoga o'tib olsangiz, inshaalloh bu imtihonni orqasidan sizga juda ham katta davlat, juda ham katta ne'mat, juda ham katta baraka, juda ham katta o'sish, rivoj, kengayish va juda ham katta yaxshiliklar kirib keladi inshaalloh. Juda ham katta ne'matlar kirib keladi buni orqasidan. Karyerada, biznesda, moddiy taraflama, sog'liq taraflama, umuman har taraflama, oilada rivoj, katta ne'matlar kirib keladi. Biz imtihon qilinamiz, bizga qanaqadir o'sish, kengayish bo'lishidan oldin imtihon qilinamiz. Qachon mana shu imtihonlardan zo'r o'tib oladigan bo'lsak, inshaalloh o'sha ne'matlar, o'sha yaxshiliklarni olamiz. E'tiboringiz uchun rahmat.